Tarixçilər muhtəşəm 100 il teleseriali ijodkorlarını ciddi tanqid ostiga olishmoqda. Ularning aytishicha, serialda Sultan Sulaymonning onasi sifatida Hafsa obrazini yaratishgan. Aslida Sulaymonga valida Hafsa tuqqan ona emas, aksincha o'gay ona ekan. Xo'sh nega? Qanaqasiga? Bu savollarga ham mutaxassislar tarixiy ma'lumotlarga asoslangan holda javob berishdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Sulaymonning otasi Selim I'ning 2 nafar eng suyukli kanizagi bo'lgan. Birinchisi Qirimlik Oysha. Selim umrining oxiriga qadar Qirimlik Oyshani sevgan. Unga valida titulini hadiya etgan. O'z haramining yetakchisiga aylantirgan. Ammo podshohning suyukli Qirimlik Oyshasi faqat qiz farzandlarni dunyoga keltirgan. Ikkinchi kanizakka ham Oysha deb nom berishgan. Chunki u yevropalik bo'lgan. Saroyga qul qilib olib kelingan. Aynan shu yevropalik Oysha Sulton Selimga bir necha o'g'il farzandlarni taqdim etgan. Sulaymonni ham xuddi shu Oysha tuqqan. Qirimlik Oysha Hafsaning Sulaymon bilan munosabatlari samimiy kechgan. O'gay ona bo'lishga qaramay, Sulaymon taxtni egallagach, Mohi Davronni ham Oysha Hafsa o'gay o'g'li Sultonning yotog'iga yuborgan. Sulaymonning haqiqiy onasi Yevropalik Oysha esa farzandi imperiya taxtini egallashigacha yashab qola olmadi. Olamdan o'tib ketdi. Ammo qanday qilib Sultonning o'gay onasi haramni boshqarishi mumkin? O'sha davr qonunlariga ko'ra bu vazifani podshohning tuqqan onasi bajarishi lozim edi-ku. Afsuski, teleserial ijodkorlari bosh qotirib o'tirishni istashmagan. Qirimlik Oysha Hafsani Sulaymon Qonuniyning tuqqan onasiga aylantirishgan qo'yishgan.